sayyoraviy miqyosda oladigan bo'lsak, biz odamlar qisqa umr ko'ramiz. Shundan insoniyatni hali juda yosh desa bo'ladi. Ammo umr ko'rish nisbiy tushuncha. Yer yuzida shunday jonzotlar borki, ularning umri insonnikidan ancha qisqa. Biroq bizdan uzoq yashaydiganlar ham bor. Ba'zilari hatto abadiyatga yaqin. O'zingiz ko'rib xulosa chiqaring. Padyonki qanotli hasharotlar turkumidan 24 soat va undan kamroq yashaydi. Yer yuzida eng qisqa umr ko'radigan jonivor. Erkak chumoli 3 kun, ya'ni boshqa chumolilardan kamroq yashaydi. Erkak chivin 1 hafta yashaydi. Juda qiziq, chunki erkak chivin qon so'rmaydi. Uy pashchasi 15-20 kun yashaydi. Shu payt ichida 1000 ta tuxum qo'yishga ulguradi. Urg'ochi chivin 1 oy yashaydi. Qonni so'radigani shu. Ninachi 4 oy yashaydi. Qazilmalar paytida topilgan ninachi qanotlarining uzunligi 75 santimetrga teng. Taxtakani 1 oy yashaydi. U hayotning 7 bosqichidan o'tadi. Quloqli meduza 18 oycha yashaydi. Dunyodagi eng mashhur meduza qayerda? Instagramdami? Uy sichqoni 1 yil yashaydi. U yarim santimetrli yoriqdan bemalol o'ta oladi. Qoplon buqalamun 1 yil yashaydi. Sudralib yuruvchilar ichida eng qisqa umr ko'radigani shu. Xartumchali ko'rsichqon 3 yil yashaydi. Ular omborlarda zaxira ozuqa to'playdi. Kaptar 4 yil yashaydi. Pochtachi kaptarlarni azaldan xat-xabar tashishga o'rgatishgan. Dengiz cho'chqasi 4 yil yashaydi. Bu jonivorlar bir-biri bilan do'stlashadi va o'z egasini yaxshi taniydi. Asalari 5 yil yashaydi. Jamoaviy idrok tufayli asalarilar olisdan turib boshqa turdoshlarining fikrini uqqandek bo'ladi. Grimpa teftis 5 yil yashaydi. Bu 8 oyoqning boshidagi quloqlar aslida suzgichlaridir. Tog' kichik pandasi 7 yil yashaydi. Sovuqda o'zini dumi bilan o'rab oladi. Sichqon kalamush 8 yil yashaydi. Ularni o'rmalovchi qopchiqliklar bilan adashtirmang. Bu haqda keyinroq gaplashamiz. Tovuq 9 yil yashaydi. Barcha turdoshlar orasida tovuq dasturxonga eng ko'p tortiladigan parrandadir. Kenguru 10 yil yashaydi. Old oyoqlari bilan musht tushirish uchun dumidan dastak sifatida foydalanadi. Kolibri 12 yil yashaydi. Uning yuragi 1 daqiqada 1200 marta uradi. Gepard, ya'ni chita 12 yil yashaydi. Yer yuzidagi eng tez yuguradigan jonivor. Tulkisimon kuskus 13 yil yashaydi. Bu tur kenguruning qarindoshi sanaladi. It 13 yil yashaydi. Nemis dogi orqa oyoqqa ko'tarilganda bo'yi 210 santimetrga yetadi. Yo'lbars 15 yil yashaydi. Mushuksimonlar oilasi ichida eng kattasi. Uy mushugi 16 yil yashaydi. Meyn-kun mushugining uzunligi 95 santimetrga teng. O'rdak burun 17 yil yashaydi. Yer yuzidagi yagona zaharli sut emizuvchi. Sigir 20 yil yashaydi. Nikers laqabli buqa yer yuzidagi eng baland bo'yli buqa hisoblanadi. Uning bo'yi 194 santimetr. Sher 20 yil yashaydi. To'dada asosan urg'ochi sherlar ov qiladi. Erkak sher esa dam oladi. Oqayiq 20-30 yil yashaydi. Bahaybat bu yirtqichining tabiatda dushmani yo'q desa ham bo'ladi. Ona boshi chumoli 20-30 yil yashaydi. Minglab chumolilarning onasi. Jirafa 25 yil yashaydi. Yer yuzidagi eng baland bo'yli jonivor. Bozayiq 30 yil yashaydi. U soatiga 48 kilometr tezlikda yugurishi va bemalol daraxtlarga chiqishi mumkin. Oqbosh suv burguti 32 yil yashaydi. AQShning eng mashhur timsollaridan biri. Katta panda 35 yil yashaydi. Ularning katta barmog'i bo'lib, u bambuk navdasini mahkam ushlashga yordam beradi. Ot 40 yil yashaydi. Przhivalskiy oti dunyodagi yagona yovvoyi ot turi sanaladi. Tuya 40 yil yashaydi. Ikki xil tuya turi bor. Dromedar, bir o'rkachli tuya va Bactrian, ikki o'rkachli tuya. Oltin baliq 40 yil yashaydi. Eng keksa oltin baliq 43 yil yashagan ekan. Orangutan 45 yil yashaydi. Ikki tomonga yoyilgan qo'llarining uzunligi bo'yidan ham oshadi. Oq karkidon
50 yil yashaydi. Aslida u oq emas, to'q kulrang tusga ega. Ant qumoyi 50 yil yashaydi. Yer yuzidagi eng yirik qush. Qora yag'rin albatros 55 yil yashaydi. Ular o'zini yerda noqulay sezadi. Ponatish kaltakesak 60 yil yashaydi. Bu kaltakesaklarning boshini o'rtasida 3-chi ko'zi bor. Uzun qanot daryo ilon balig'i 60 yil yashaydi. Qayerda o'ldiriq sochishi ma'lum emas. Qizil ara 65 yil yashaydi. 100 yil yashaydiganlari ham bor. Odam o'rtacha 68-73 yosh yashaydi. Biz yer yuzidagi eng ko'p sonli sut emizuvchimiz. Yevropa proteyi 69 yil yashaydi. Tanasining tusi uchun unga odam baliq deb laqab berishgan. Savanna fili 70 yil yashaydi. Bu fillar o'z bolasini qornida 22 oy ko'tarib yuradi. Katta oq akula 70 yil yashaydi. Tirik qolish uchun har doim harakatda bo'ladi. Kundalga zog'ora baliq 70 yildan ziyodroq yashaydi. 100 yil yashashi ham mumkin. Kasatka 75 yil yashaydi. Hatto akulani ham ovlashi mumkin. Kulrang kit 77 yil yashaydi. Terisi qisqich baqalar bilan qoplangani sababli olachpor bo'lib ko'rinadi. Ukki to'ti 80 yil yashaydi. Yer yuzidagi uchmaydigan yagona to'tiqush. Yevropa daryo ilon balig'i 88 yil yashaydi. Hayotini boshida shaffof tusli bo'ladi. Ko'k kit 90 yil yashaydi. Tarixdagi eng katta jonivor sanaladi. Nil timsohi 95 yil yashaydi. Dinozavrlar davridan beri yashab keladi. Tinch okeani olabug'asi. Afsus, 100 yoshga sal pal yetmay qolgan. Amerika katta dengiz qisqichbaqasi 100 yil yashaydi. Kamalaksimon ranglarga ega. Yapon o'rgimchaksimon dengiz qisqichbaqasi 100 yil yashaydi. Uzun oyoqlari juda qiltiriq. Oq bakra baliq 104 yil yashaydi. Baliq sanoatida eng muhim mahsulotlardan biri sanaladi. Oddiy sadaf 110 yildan ziyodroq yashaydi. Marvarid bu shilimshiq bilan qoplangan qum zarrasidir. Bahaybat toshbaqa 120 yil yashaydi. Yer yuzidagi eng katta toshbaqa. O'rta yer dengizi toshbaqasi 125 yil yashaydi. Ko'pincha uy jonivori sifatida boqishadi. Aleut dengiz olabug'asi 140 yil yashaydi. Ayrimlari 200 yildan oshiqroq yashaydi. Guidak dengiz mollyuskasining bir turi 150 yil yashaydi. Yer yuzidagi eng katta va eng uzoq umr ko'radigan dengiz mollyuskasi. Ko'l baqrasi 152 yil yashaydi. Bu oila tarkibi 27 ta turdan iborat. Katta toshbaqa 170 yil yashaydi. Eng uzoq umr ko'radigan umurtqalilardan biri. Atlantika katta bosh balig'i 175 yil yashaydi. Chuqur suvlardan sanoat darajasida ovlanadigan baliqlardan biri. Qutb kiti 200 yil yashaydi. Suvdan to'liq sakrab chiqishga usta. Dengiz qirmizi kirpisi 210 yil yashaydi. Bilasizmi, oyoqlari qornidan o'sib chiqqan. Venerka, ya'ni qattiq mollyuska 225 yil yashaydi. Eng keksa mollyuska 507 yoshda bo'lib, u Min sulolasi paytida dunyoga kelgan. Riftia, ya'ni quvursimon chuvalchanglar 250 yil yashaydi. Tanasining yarmi uning o'zini oziqlantiradigan bakteriyalardan iborat. Grenlandiya qutb nahangi 270 yildan ziyodroq umr ko'radi. Eng uzoq yashaydigan umurtqalilardan. Quvursimon dengiz buluti 2000 yildan ziyodroq yashaydi. Ichki a'zolarining yo'qligiga qaramay, oziqlanadi va ko'payadi. Marjon qoyalar 4000 yildan ziyodroq yashaydi. Katta to'siq qoyasi fazodan ko'rinib turadi. O'lmas meduza abadiy yashaydi. Biologik jihatdan u abadiy yashaydigan jonzotdir. Meduza polip darajasiga qaytadi va keyin qaytadan o'sadi.